Assalomu alaykum, efirda Ozod nazar dasturi. Bugun Afg'onistonlik jurnalist Oriyona telekanali bosh direktori Azizulla Orolning Ozod nazari. Azizulla aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azizulla aka, demak, Afg'oniston o'zbeklari general Abdurashid Do'stum vitse-prezident bo'lgandan xursandligini izhor qilmoqda. Dushanba kuni Afg'onistondagi o'zbeklarning siyosiy yo'lboshchisi deya ko'riladigan general Abdurashid Do'stum Afg'oniston vitse-prezident qilib tayinlandi. Mana shunga sizni munosabatingiz qanday? Buning ahamiyati Afg'oniston o'zbeklari hayotida misli ko'rilmagan ahamiyatga ega. Chunki Afg'onistonning o'tgan 250-260 yillik tarixida Afg'onistonda ayniqsa siyosiy sahnada o'zbeklarning borligi inkor etilib kelinayotgan edi. Bugun ana o'sha makondan o'zbek tilida sadolar yangradi. Afg'oniston davlatining birinchi shaxsi, ya'ni prezidenti mahfilda ishtirok etgan shaxslarga qarata o'zbek tilida xush kelibsiz degan so'zni aytdi. Ayniqsa uning birinchi o'tdi prezidenti o'zbek bo'lgani, ya'ni Afg'onistonda o'zbeklarning mavjudligi va Afg'oniston siyosiy hayotida o'zbeklarning roli aniq sezilganligi bilan e'zolash mumkin. Davlat rahbari va uning birinchi vitse-prezidenti kampaniya davridan boshlab, saylov kampaniyasi davridan boshlab Afg'onistonda yashab kelayotgan turkiy xalqlarning tili, tarixi va ularning hayotiga ahamiyat berishni va'da berib kelyapti va bu va'dalar bugun deylik va undan oldingi kuni kecha va undan oldingi kuni ham xuddi shu prezidentlik saroyidan ana shu shaxslar tomonidan yana bir bor ta'kidlandi va bu butun Afg'oniston xalqi va jahon xalqlarining qulog'iga yetib bordiki, bu shaxslar o'z va'dalariga nisbatan vafo etishga, ya'ni kampaniya davrida, saylov kampaniyasi davrida bergan va'dalarini amalga oshirishga jazm etganliklari yana bir bor qasamyod marosimi oldidan ham o'z aksini topdi. Endi Azizulla aka, o'sha o'zbeklarga bo'lgan munosabat bir siyosiy konjunkturaga o'xshab ketyapti-da bir qarashda. Chunki mana shu hozir prezident bo'lgan Ashraf G'anini o'zi 2009 yilda Abdurashid Do'stumni mashhur qotil deb atagan ekanda, nima o'zgardi 2009 yildan beri? Ya'ni qaysi gapiga ishoraylik bu Ashraf G'anini? Siyosatda o'sha zamon va sharoitga nisbatan siyosiy rahbarlar va siyosiy shaxsiyatlar tomonidan har qanday so'zlar aytilishi mumkin, ammo davr taqozosi, sharoit ijob etgan zaruriyatlarga binoan deylik shu siyosiy shaxsiyatlarni fikrida, nazarida va deylik ongida o'zgarishlar kelmaydi deb bo'lmaydi. Balkim general Do'stumni yillar tarafdorlari mavjudligi va uning deylik yillar davomida shu taraqqiyot va demokratiyaga sodiq qolgani va ayni paytda boshqa rahbarlar bilan xushunat qurolli harakatlar vositasida emas, balki diplomatiya vositasida, balki deylik so'zlashuvlar vositasida shu paytga qadar murosa qilib kelgani bugun o'sha shaxslarning hammasiga o'z isbotini topganday ko'rinadiki, general Do'stumning bugun birinchi vitse prezident bo'lib chiqishiga ham aynan o'sha shaxslar himoya qilgan va aynan o'sha shaxslar o'z oldiga olib bu shaxsga shu darajalik e'tibor va hurmat qoyil bo'lgan. Endi mana toliblar rejimi tugagandan keyin har holda Afg'oniston demokratiya tarafga qarab ketdi degan fikr bor. Mana Hamid Karzayning iqtidori paytida o'zbeklarning ahvoli qanaqa edi? O'zbek tilining ahvoli. Menimcha o'zbek tiliga rasmiy maqom berilmadi. Milliy ozchilik bo'lgan o'zbeklarning ahvoli ham o'sha toliblar davridan farq qilmadi shekilli. Yo o'zgarishlar bo'ldimi? Aslan bugungi o'zgarishlar xuddi bundan 12 yil, 13 yil oldin Hamid Karzayni siyosati natijasida vujudga kelgan sharoit asosida bugun biz buni guvohi bo'layapmiz. Bundan deylik 10 yil, 12 yil muqaddam
Hamid Karzey rehberliğindeki hakimiyet Afganistan'da Türkiye halkları şu cümleden Özbek halkının diliga hem üçüncü resmi til diye bir status bergan idi. Şunun neticesi de bugün deylik Özbeklerinin mevcudligi ve onun tili deylik başka tillerden kam emasligi ve bu tilde siyaset hem yürgüzüş mümkün bo'lganligi bana bugün hammaga birdek o'z isbotini topdi. Bundan iki gün oldin prezident saroyida general do'stim o'sha yerda hozir bo'lgan insonlarga nisbatan, ya'ni har til vakillari u yerda shu mahsulda ishtirok etgan har til vakillariga qarata o'zbek tilida juda ravon va juda ochiq bayoniyada bo'ldi. Bu endi Afg'oniston tarixida bu qadar ko'p va bu qadar katta deylik bayoniya u jumhur raisining saroyida umuman amalga oshmagan edi. Bir so'z bilan aytganda o'zbeklar Afg'oniston siyosiy hayotida aktiv bir qatlamni tashkil etadi. Nechta endi soni haqida, nufuz qanaqa bularni, o'zbeklarni bir umumiy raqamlar, chunki juda qanaqa raqamlar bor ekanda, Azizlar aka. Afg'onistonda haliga qadar hech qanday rasmiy va mukammal aholini tanish jarayoni, ya'ni prosesi amalga oshmagan. Turli davrlarda minkalla deymizmi, mincha aholini ro'yxatdan o'tkazish yuz bergan va bu mukammal bo'lmay qolgan. Takmilsiz bir raqamlar asosida bugun masalan o'zbeklarni 3.4 million masalan shunga o'xshab boshqa xalqlarni ham deylik taxminiy ravishda bundan ko'proq ozroq qilib aytadilar. Ammo bizga masalan mana ikki prezidentlik saylovi jarayonida, balki uch saylov jarayonida bizga ma'lum bo'ldiki, Afg'onistonda 2 million o'zbek ovoz beradigan sharoitda ekan, demak bularning soni 5 million 6 milliondan ko'proq bo'lishi mumkin. Ammo buni hozir deylik hech manba bir aniq ravishda buni ko'rsatib berolgan emas. Rahmat. Endi men ko'p Afg'onistondagi o'zbeklar bilan suhbatlashdim. Sizdan sal oldin ko'pchiligi xursand. Endi muborak deyishyapti. Mana bunaqa baland maqomga hali birorta o'zbek sazovor bo'lgan emas. Yaqin tarixda dedi, lekin uzoq tarixda o'sha Boburiylar hukmronlik qilgan hududda endi bu baribir. O'sha Alisher Navoiylar, Husayn Boyqarolar. Ya'ni bir shu ma'noda bir g'ayritabiiylik ham ko'rmayapman men bu. Oqqan daryo oqmay qolmaydi dedi o'sha eski daryo o'zanlari bo'lsa albatta. To'ppa-to'g'ri. General do'stim o'zini bundan 2 kun oldingi prezidentlik saroyida so'zlagan nutqida inqilob qilish juda oson, ammo inqilobni saqlab qolish va uni himoya qilish eng qiyin ish deb aytdi. Deylik, hozir bugun qasamyod marosimi bo'lib, deylik, bular o'sha mas'uliyatlarni o'ziga olgan birinchi kun hisoblanadi. Agar to'g'ri siyosat va to'g'ri siyosiy faoliyatlarni amalga oshirib bilsa, albattaki bu muvaffaqiyat uzoq yillargacha davom etadi va bu o'sha ajdodlarimizni Afg'onistonda qilgan hukmronligini davomi bo'ladi. Aks holda faqat bir siyosiy shov sifatida deylik qudratga kelgan bir xalq vakili, xalq namoyandasi bo'lib qolishi mumkin. Ammo o'zbeklarni umidi juda ham katta, chunki general do'stim o'zini siyosiy faoliyati davrida hozirga qadar hech qanday orqaga ketish va hech qanday deylik zavosiz taslim bo'lishga bo'ysunmagan. Shuning uchun hamma juda katta umid bilan qaraydi. General do'stim a'zosi bo'lgan hukumat yoki general do'stim boshida bo'lgan hukumat albatta qo'shni mamlakatlar bilan, albatta deylik chet el davlatlari bilan juda sodiqona va ayni paytda ikki tomonlama foydali aloqalarda bo'ladi va
bu shaxs na xalqni va na dunyoni aldaydi degan juda katta bir umid bor. Rahmat Azizulla aka. Afg'onistonlik jurnalist Oryona telekanali bosh direktori Azizulla Orolning ozod nazari edi. Eshittirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar taqdim qildi.